Xayrli kun qizlar. Men bitta challenge o'tkazmoqchiman. Bu challenge qanaqa desanglar, agar uyqu rejimimni to'g'irlashga yordam beradigan challenge. Men tabiatan juda ham dangasa insonman. Ya'ni kech uxlab, kech turadigan insonman. Kunida 8 soat uxlamasam agar zombiday yuraman. Bunaqa rejim oxiri jonimga tegdi. Tushunib yetdimki, menda shu bunaqa yashay olmasdim. O'zimga ko'proq vaqt ajratish uchun va maqsadlarimga tezroq erishish uchun ertalab vaqtda turishim kerak edi. Va men eng zo'r yo'lini topdim. Odamzod nimadan qo'rqadi? Sharmanda bo'lishdan qo'rqadi. Shuning uchun har kuni Instagramda o'zimning storilarimda ertalab ishga vaqtli ketayotganimni va ishdan kelayotganimni otchot berib boraman. Stories qo'ymasam agar men har uxlab qolgan kunim uchun jarima to'layman 300 ming so'm. Yoki o'sha oxirgi 2 oyda juda ham ko'p harakat qildim vaqtli turishga, lekin baribir kechqurun bilan 3-4 gacha reels ko'rib qolib ketardim va ertalab soat 12 da ertalab emas, obedda 12 da turardim. Bu nimaga olib keladi desangiz, oxir oqibatda dangasalikka olib keladi. Har doim ishimda effekti bo'lmaydi, nimadir qilmoqchi bo'lsam orqaga ketadi, uylarim barbod bo'lib ketadi. Natijada tartibsiz hayot. Lekin endi har doim storieslarimni kuzatib boringlar. Ertalab soat 4:00 da turganimni va barvaqt ishga ketayotganimni ham qo'yaman. Agar vazifa bajarilmagan taqdirda kommentariyamga jarima deb yozsalaringiz, men o'sha 300 ming so'mni ehson qilganimni yoki kimgadir berib yuborganimni o'sha storiesimda qo'yib boraman. Qoshlarimga e'tibor bermanglar, qoshlarim tabiatan ikki xil. Agar sizlar ham birorta vazifani qilishda qiynalayotgan bo'lsalaringiz, shu challenge qilishni maslahat beraman, chunki odamzod har doim bir o'zi hech narsani qila olmaydi. Agar ko'pchilik bilan bo'lsa, agar doimo uddasidan chiqadi. Samое главное uni podдержка qiladigan insonlar bo'lsa bo'ldi. Agar shu joygacha ko'rgan bo'lsalaringiz xursandman. Agar videoim yoqqan bo'lsa, barchalaringizga rahmat. Podдержка qilmoqchi bo'lsalaringiz agar kommentariyada xohlagan bitta smayliklaringizni qoldiringlar, juda ham xursand bo'laman. Hozircha shu keyingi reelslarimda yana har xil challengelar qilmoqchiman. Qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman. Xayr.